Assalomu alaykum hurmatli sport muxlislari, siz bilan yana sport yangiliklari kanali. Bugun dasturlarimizda Roma Iguain borasida rasmiy taklif bilan chiqdi. Viktoriya Azarenko San Xosedagi turnirni muvaffaqiyatli boshladi. Manchester United Juventusning yana bir o'yinchisiga qiziqmoqda. Samuel Umtiti Manchester Unitedga o'tadimi? Hasanboy Do'smatov AQShga jo'nab ketdi. U professional boks ko'tmoqda. Everton Barcelona futbolchisi uchun 40 million euro taklif qildi. Roma Iguain borasida rasmiy taklif bilan chiqdi. Gonsalo Iguain yiliga 5 million euro ishlab topishi mumkin. Rimning Roma klubi Juventus forwardi Gonsalo Iguain borasida Juventus klubiga rasmiy taklif bilan chiqishdi. Bo'rilar futbolchining transferi uchun 36 million euro to'lab berishmoqchi. Argentinalik futbolchiga esa 4 yillik shartnoma taklif qilib, yiliga 5 million euro maosh taklif qilishmoqda. Eslatib o'tamiz, Iguain intervyularining birida Italiyaning Juventusdan boshqa klublarda o'ynamasligini aytib o'tgan edi. Viktoriya Azarenko San Xosedagi turnirni muvaffaqiyatli boshladi. San Xose shahrida sovrin jamg'armasi 876 ming dollarni tashkil etuvchi nufuzli musobaqaga start berildi. Dunyoning 38-chi raketkasi Viktoriya Azarenko AQShning San Xose shahrida o'tkazilayotgan turnirdagi dastlabki bahsini fransiyalik Harmoni Tangga qarshi o'tkazdi. 1 soat 17 daqiqa davom etgan bahsda Viktoriya raqibasini 6-2, 6-4 hisobida taslim etdi va keyingi davraga yo'l oldi. Manchester United Juventusning yana bir o'yinchisiga qiziqmoqda. Angliyaning Manchester United klubi Juventus forwardi Mario Mandzukichga qiziqmoqda. Xabarlarga qaraganda, turinliklarning yangi murabbiyi Maurizio Sarri xorvatiyalik 33 yoshli futbolchining xizmatlariga muhtojlik sezmayapti. Eslatib o'tamiz, Manchester United bundan tashqari turinliklar hujumchisi Paulo Dybalaga ham jiddiy qiziqish bildirmoqda. Mario Mandzukic Juventusga 2015 yilda Madridning Atletico klubidan kelib qo'shilgan. Futbolchi yakunlangan mavsum barcha turnirlarda 31 ta o'yinda maydonga tushib, 12 ta gol va 7 ta assistga erishgan. Hujumchi o'tgan yilda terma jamoadagi faoliyatini yakunlagan edi. Samuel Umtiti Manchester Unitedga o'tishi mumkin. Barcelona markaziy himoyachisi Samuel Umtiti Angliyaning Manchester United klubiga o'tishi mumkin. Mankunianlar yil oxirigacha jamoa himoyachisi Erik Bayenning xizmatlaridan foydalana olishmaydi. Leicester o'yinchisi Harry Maguire'ning Qizil Iblislar tarkibiga o'tishi ham katta so'roq ostida turibdi. O'z navbatida Umtiti ham Kataloniya jamoasidagi o'rnini yo'qotgan va Euro 2020 oldidan unga o'yin amaliyoti kerak bo'ladi. Bitim 50 million euroga imzolanishi haqida xabarlar yangramoqda. Hasanboy Do'smatov AQShga jo'nab ketdi. U professional boksga o'tmoqda. Olimpiada chempioni, Osiyo chempioni va jahon chempionati sovrindori Hasanboy Do'smatov faoliyatini professional boksda davom ettirishga qaror qildi. Bokschimiz shu sababdan bugun tunda Amerika Qo'shma Shtatlariga jo'nab ketdi. Bokschimiz bu borada Mir Boxda kompaniyasi bilan hamkorlik qilishi kutilmoqda. Hasanboy Do'smatov professional boksda o'ta yengil vazn toifasida faoliyat olib borishi kutilmoqda. Biz esa ushbu bokschimizga yangi professional boksdagi faoliyatida muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Everton Barcelona futbolchisi uchun 40 million euro taklif qildi. Barcelona yarim himoyachisi Malcolm faoliyatini Angliyada davom ettirishi mumkin. 22 yoshli futbolchiga Everton qiziqmoqda. Liverpulliklar braziliyalikni sotib olish uchun Barcelonaga 40 million eurolik taklifni yubordi. Avvalroq Malcolmga Zenit klubi 39 million euro to'lashga tayyorligi haqida ma'lumot berilgandi. O'tgan mavsum u Kataloniyaliklar safida La Ligada 15 ta o'yin o'tkazdi va bitta gol, 2 ta assist qayd etdi. Hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatib borishda davom eting va sportning eng qaynoq yangiliklarini biz bilan birga kuzatib boring. Kanalga obuna bo'lish va like tugmasini bosishni ham unutmang. Ko'rishguncha omon bo'ling do'stlar.